Reverem House. To'g'ri tanlov, munosib maskan. Assalomu alaykum. Abdulloh ibn Ja'far. Bir kuni endi sahobatli, sahiy odam bo'lgan ekan. Bir kuni o'zlarining bog'lari bor ekan, o'sha bog'lariga qarab yo'lda ketayotsa bir qora tanli bir qulni uzumzori yonida o'tirganini ko'ribdi. Tasavvur qiling, qora tanli bir qul o'tiribdi, yonida bir it bor, oldida non bor. Nonni bo'lib itga tashlayapti ekanda boyagi qul. Abdulloh ibn Ja'far qarab turibdilar. It yeb bo'lish bilan yana tashlayapti. It yeb bo'lish bilan yana tashlayapti. Hammasini beribdi boyagi itga. Keyin borib sen bir kunlik yeydigan noning qancha desa boyagi qul aytibdiki, itga berganimcha dedi. Endi nima qilasa desa, men endi sabr qilaman. Nega bunday qilding desa, bu yerlarda it bo'lmaydi, bu yerlarda ko'chada it yurmaydi, aniqki bu boshqa joydan kelgan. Och, nahor, kimdir bunga nima qilmasa, yordam bermasa nobud bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men uchun bunga bir kunlik rizqimni berish uncha qiyin emas. Kechgacha azob chekishim mumkin, yani hammasi joyiga tushib ketadi, lekin bu o'zini g'amini o'zi yomaydigan holatda bo'lishi mumkin, chunki o'zini makonida emas. Abdulloh ibn Ja'far o'sha kuni o'sha bog'ni egasidan sotib oladilar. Qulni ozod qiladi. Bog'ni qulga hadya qiladi. Ozod bo'ladi. Qulga. Nima tushunamiz bu yerda? Bir nechta nuqtalari bor. Qul kimindi? Ishchi, mehnatchi, o'zi bir qul, hurmas, erkin inson emas. Uni qo'lidagi beriladigan non, unga qulog'iga o'lchab berilgan non. Lekin undagi insoniylik, toza bir fitrat. Bir it o'tib ketsa, ha bu bir itdi deyish mumkin edi, lekin unday demaydi. Bu it, bu yerlarda it yo'q edi. Bu it nima qilib yuribdi bu yerda? Bu yerda yurganiga qaraganda bu yerlik emas. Demak, qorni och, boradigan joyi yo'q. Bir e'tiborga ehtiyoji bor deyapti va o'ziga berilgan, qulog'iga o'lchab berilgan nonni itga beryapti. Bizda ayrim itlar qo'shtirna oshidagi o'zini hamkasblarini, akukasini, do'sti birodarini molini yeyman deb turgan bir paytda xur itlar u qul haqini itga beryapti. Men it deb qo'shtirnoq ichida it sifatlarini aytyapman. Qaysiki birini mulkiga, moliga, haqqiga, huquqiga ko'zalayotganlar. Buni darajasi qanaqa desiz, tuflash darajasida. Ya'ni siz tuflasangiz ham birovga nisbatan adolatsizlik qilyapsiz, tamam. Birovni haqqiga xiyonat qilyapsiz. Birovni asabini buzilishiga, ko'ngli aynishiga, noto'g'ri bir holatga kelishiga sabab bo'lasiz. Ko'chaga tuflab ketgan odam ham birini haqiga kiryapti. Bu o'lchovda qaraymiz. Bizni o'lchovlarimiz shunday bo'lishi kerak. Tamoman birini cho'ntagiga qo'lingizni solishi shart emas.
birga o'qrayib qarashingiz, qarasangiz ham shu. Bir musulmon bir musulmonning oldidan qo'rqib ayrilsa, tahdid ostida ayrilsa, bu eng katta gunohlardan biri hisoblanadi. Men sizga aytsam, Abdulloh, mana shu ishni qildingiz, hali mendan ko'rasiz, desam, sizni xavotirga qo'ysam, qalbingizga g'ulu solsam, g'ashlik solib qo'ysam, siz ozgina xavotir bilan ketsangiz, bizda hamma shunday qilmaydimi? Hamma bir-biriga zo'rligini isbotlash va ko'rsatishdan boyagi haz oladi. Men falonchiman, hali degan ma'noda. U yerda u odam qul o'zini och qolishini evaziga bir hayvonga, itga mehrli, muhabbatli bo'lyapti. Haqiqiy insonday. O'zini tutyapti va onida Alloh azza va jalla uni mukofotlayapti. Ozodlik bilan va o'zini sevgani o'sha bog' butun uzumzor unga hadya qilinyapti. Bunga vasila bo'laroq Sahih Abdulloh ibn Ja'far voqeaga guvohlik qilyapti. Bir qabilada non topsangiz nima qilasiz debdi-da. Bir qabiladagi boshqa bir qabiladagi. Non topsak nima qilardik? Yeymiz. Biz bizning mahallada itlar shunday qiladi. Topsa yeydi. Aslan nima qilasizlar? Biz topsak topolmaganlarga beramiz. Degani topish, bir narsaga erishish va undan faqat o'zi uchun foydalanish bu itni odat. Hayvonlarning odati. Insonlarning odati topganlari bilan bo'lishadilar. Bo'lishgan sari yana topadilar. Qancha ko'p topsa shuncha ko'p bo'lishadilar. Qancha ko'p bo'lishsa shuncha ko'p topadilar va bu borgan sari kengayib, kengayib, kengayib boraveradi. Va Alloh azza va jalla bir kuni uni muhtasham mukofotini beradi. Tasavvurimizga sig'maydigan darajada. Ha, buni quruq gap deb o'ylayotganlar bo'lsa, u zotan u har narsani yo'qotibdi. Bunga ishonadiganlarga salom bo'lsin. Buni chin dildan qiladigan, qilishni istaydiganlar. Voyag ertani kutmaydi. Xuddi o'sha qora qul nima qilgan bo'lsa shuni qiladi. O'zidan qiyinroq holatdagiga beradi va javobini ham oladi. Bundan boshqa tajribadan o'tgan formula yo'q. Mo'minning vazifasi to'plashmas, tarqatish. Yig'ishmas, bo'lish, bo'lishish. Topsak yeymiz degani, aytib bizning mahallada itlar ham topsalar yeydilar. Insonlar topsa bo'lishadi. Unday bo'lishimiz kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum.